Bismillahirrahmanirrahim. Dünyanın hər qaysı joylaridagi aziz qarindoshlarimizga Allohning bu güzel salamini yo'llash bilan birga tarixga nazar programmamizning 11-sonini anglashinglarni qizg'in qarshi olamiz. Biz bugungi sonimizda Sharqiy Turkistonda birinchi qatimliq Xitoy istilasi, Sharqiy Turkistonning Xitoy istilasidan qutulishi, Sharqiy Turkiston xalqlari o'rtasidagi ziddiyatlar, Sharqiy Turkiston bilan Xitoy o'rtasidagi 30 yillik urush qatorliq mazmunlarni huzuringizga sunamiz. Yoqtirib anglashinglarni umid qilamiz. Mikrofon oldida qarindishinglar Qahira Qadiri. Sharqiy Turkistonda birinchi qatimliq Xitoy istilasi. Miladidan burungi 60-yili Hun shahzodalaridan Chechixon va Qo'g'sharxon o'rtasida yuz bergan ichki urushlar va Siampilarning Hunlarga qarshi hujumlarini fursat bilgan Xitoy imperatori Jingji ismli qo'mondan boshchiligida cho'ng bir qo'shinni Sharqiy Turkistonga yo'lladi. Jingji miladidan burungi 95-yili Lolan va Quchu xonlarini mag'lub qilib, bu joylarni besib oldi. Ondan keyin Kingit, ya'ni hozirgi Qara shahar, Kucha, Yarkan, Qashqar va Udun qatorliq 36 xonliq orqa-orqadan mag'lub bo'lib, Xitoyga bo'ysunishga majbur bo'ldi. Imperator istilo vazifasini o'rindab bo'lgan Jingjini Sharqiy Turkistonga umumiy vali qilib tayinladi. Jingji Lopnur ko'li yanida Voli degan joyni markaz qilib to'di. Çin tarixlariga qaraganda bu istilo 49 yil davom qilganmish. Sharqiy Turkistonning Xitoy istilosidan qutulishi. Miladidan burungi 10-yili Hun Tangriquti Sharqiy Turkistonga yordam berish uchun qo'shin yo'lladi. Bu qo'shinning yetib kelishi bilan har qaysi xonlar o'z yurtlaridagi Xitoylarni yo'qotdi va Hun Tangriqutining himoyasi ostiga kirdi. Lekin janubda Udun, Yarkan, Uch va Kucha xonlari Hun davlatiga qo'shilmay do'st bo'lib, o'z oldiga mustaqil qolgan. Bu xonliqlar ichida Yarkan xonligi hammasidan kuchli edi. Sharqiy Turkiston xonlari o'rtasidagi ziddiyatlar. Miladining 40-yili Yarkan xoni butun Sharqiy Turkistonni o'ziga bo'ysundirib, Sharqiy Turkistonda o'z rahbarligida bir turk davlati qurish yo'lida oldi bilan Udun xoni Iparxon bilan urush boshladi. Qisqa bir vaqt ichida Iparxonni mag'lub qilib uni o'ldirdi. Shuning bilan Udun va undan keyin Qashqarmo Yarkanning hokimiyati ostiga kirdi. Miladi 41-yili Kuchani oldi va o'g'lini Kuchaga hokim qilib tayinladi. Undan keyin Yarkan xonni Kingit, Lolan va Quchu xonliqlarini o'ziga tava qilishga uringan bo'lsa-mu, ularni Hun Tangriquti himoya qilib turganlikdan buni amalga oshirolmadi. Miladning 48-yili Hun davlati ikkiga bo'lingandan keyin Sharqiy Turkistonda Hun davlatining ta'siri qolmadi. Ammo bu vaziyat uzun davom qilmadi. Chunki Shimoliy Hun Tangriqutligi kuchlanib, Quju, Lolan, Kingit va shimoldagi boshqa xonliqlarni o'ziga tava qildi. Kuchamo Yarkan xonligidan qutulib, Tangriqutga qatildi. Yarkan xonligining Udun, Qashqar va Uch qatorliq joylardagi hokimiyati miladining 60-yillargacha davom qildi. Bu jarayonda Shimoliy Hun Tangriqutligi bilan do'stona va yaxshi munosabatda o'tdi. Burun Yarkan xonligi tarafidan o'ldirilgan Udun xoni Iparxonning jiyani Kuntodi xon miladining 60-yillar orasida Yarkan xoniga qarshi isyon ko'tarib chiqib, Udunni qo'lga oldi. Texmo ilgirlab Qashqar va Uchni elib, Yarkan xonligining o'rniga kuchli bir xonlik qurib chiqdi. Kuntodi xon bilan Shimoliy Hun Tangriqutligi orasida do'stona munosabat o'rnatilgan bo'lib, Tangriqutning bir doimiy elchisi Udun, ya'ni Xotanda turadi. Sharqiy Turkiston bilan Xitoy o'rtasidagi 30 yillik urush.
Yuqorida bayon qilganimizdek, Sharqiy Turkistonning sharqiy shimolidagi xalqlar Hun Tangri qutlig'ining himoyasi ostida va g'arbdagi, ya'ni Udun, Qashqar va Uch xalqlar Kun Tug'dixonning qo'l ostida yashamoqda edi. Milodiy 73-yili Xitoy imperatori Mingdi, ya'ni Mingdi, Sharqiy Turkistonni istilo qilish uchun Banchongning qo'mondonligida cho'ng bir qo'shin yo'lladi. Bu dushmanning hujumini to'sish uchun Tangriqut va Sharqiy Turkiston xalqlarining birlashma qo'shini Barikul atrofida yig'ildi. Banchov Barikulga hujum qildi. Nihoyatda shiddatli urushlardan keyin Tangriqut va xonlarning qo'shini mag'lub bo'ldi. Banchov Barikul va Qumul xalqlarini besib oldi. Bu g'albidan ko'ranglab ketgan Xitoy imperatori Banchovga nurg'un askariy yordam yo'llab, Sharqiy Turkistonning qolgan joylarini qo'lga tushirishga buyruq berdi. Banchov milodining 75-yili Lolanga hujum qildi. Bir qancha qatimliq urushlardan keyin Lolanni besib oldi. Lolan xonini Hun elchisi qatorliq Lolanda turishliq Hun amaldorlarini o'ldirib, Xitoy imperatoriga sodiq bo'laman deb qasamyod qilishga majbur qildi. Undan keyin Banchov janubga yurish qilib, Charchanni besib oldi. 77-yili Xotanga hujum qildi. Kun Tug'dixon uzun davom qilgan urushlardan keyin sulh qilishga majbur bo'ldi. Banchov Xotan ordusidagi Hun Tangriqut vakilini o'ldirib, Xitoyga bo'ysunish sharti ostida Kun Tug'di xoni bilan bitishdi. Xon bu kelishimga amal qilib, Hun elchisini o'ldirdi va Xitoy himoyasini qabul qildi. Shuning bilan Yarkan, Qashqar va Uch xonlarimi Xitoyga bo'ysundi. Bu voqealardan keyin Quchar xoni Hun Tangriqutidan yordam olib, Qashqar va Uchni Banchov va Kun Tug'di xonidan tortib oldi. Bir yil o'tgandan keyin Banchov Qashqarni tortib olgan bo'lsa-mu, Uchni ololmadi. Xitoy imperatori Sharqiy Turkistonga bir umumiy vali tayin qilib, Banchovni Xitoy askarlarining bosh qo'mondoni qilib belgiladi. Ichki ishlarga mas'ul qilib, burunqi Qashqar xonining o'g'lini Qo'rchoq xon qilib tayinladi. Milodining 80-yili Qucha, Kingit va Uch xonlari Kunxon bilan birlashib Qashqarga hujum qildi va Xitoy askarlarini og'ir holda mag'lub qilib, tamoman tugadak yo'qotdi. Xitoy umumiy valisini Kingit askarlari tutib o'ldirdi. Banchov ozg'ina askarlari bilan Xotanga qochdi. Bu og'ir mag'lubiyatdan keyin Xitoy imperatori Mingdi Banchovni qolgan askarlarini elib Xitoyga qaytishni buyurdi. Banchov qaytishga hozirlanib turganida Kun Tug'di xon kelib, uni qaytishdan to'sab qoldi. Chunki u Qucha va Kingit xonlarining intiqom olishidan qo'rqatdi. Buni anglagan Xitoy imperatori Banchovga bir miqdor askar yo'llab, uning Sharqiy Turkistondagi tajovuzchilik urushini davomlashtirishni talab qildi. Shuning bilan Banchov kuch to'plab, milodiy 85-yili Qashqarni qayta besib oldi. Uch, Qucha va Kingit xonlari bilan Banchov o'rtasida davomli urush bo'lib turdi. Milodining 90-yili Baxtir va Hindistonning podshosi bo'lgan Vayma Katfaysiz 70 ming kishilik zo'r bir qo'shinni turklarga yordam berish uchun Banchovning ustiga yo'lladi. Uzun va tog'liq yo'llardan mengib, qattiq herib ketgan bu askarlar urushda qattiq mag'lub bo'ldi. Qo'mondoni o'ldi va saq qolgan ozroq askarlari qaytib ketdi. Bu hodisa Xitoyning ochko'z va tajovuzchilik havasini texmi oshiribdi va Xitoy askarlari turkumlab orqa-orqadan kaygila boshladi. Milodiy 91-yili Banchov Quchani va Uchni besib oldi. Lekin qancha qilsa-mu Kingit xonligini bo'ysundiramadi va urush davom qilaverdi. Elidagi Uysun xoni mustaqil bo'lsa-mu, Xitoy imperatori bilan munosabati yaqin edi. Ba'zi rivoyatlarga qaraganda kuyovli ham yordamchisi edi. Demak, Xitoylarga bo'yin egmay, qilish kuchi bilan taqobil turib, mustaqillikni saqlab turgan birla Qora shahar xonligi edi.
Banchao Kuchani markaz qilib, Xitoy asoratida qolgan xallar ustida hukmronlikni yurgizib, umumiy vali sifati bilan millatning 102-yiligacha Sharqiy Turkistonning ko'p qismini ishg'ol qilib turdi. Ammo bu chaqlarda Kingit bilan urush davom qilmoqda edi. Banchao 103-miladida Xitoyga qaytdi. O'rniga o'g'li Bayyong umumiy vali bo'ldi. Banchao ketgandan keyin Xotan va Yerkan xonlari mustaqillik e'lon qildi. Buning bilan Bayyongning qo'lida yolg'iz Qashqar, Uch, Ro'ran, Qucho va Kucha qatorliq joylar qoldi. Bayyongning kuchi kundan-kunga ojizlashmoqda edi. Xitoy tarixlariga ko'ra, bu xalqlarning bir qismi o'z kuchlari bilan, bir qismi Hun Tangri qutining yordami bilan Xitoy hokimiyatidan qutulib, mustaqillik e'lon qilgan. Yana Xitoy tarixlarida bu jarayonda Xitoyning G'arb bilan bo'lgan tashqi savdo tijoratiga daxli yetmagan. Ya'ni mustaqil bo'lgan bu xalqlar Xitoyning tijorat mollarini o'tkazishga ruxsat qilganligini tilga olgan. Yuqorqi hodisalardan milodining 73 va 103 yillari orasida Sharqiy Turkistonning bir urush maydoniga aylanganligini ko'ramiz. Bu jarayonda Xitoy istilasi hech bir zaman uzun muddat putirab turamagan. Banchao Xotan xoni bilan Kucha xoni va boshqa xonlarning o'z orasidagi ziddiyatidan foydalanib, ularni bir-biriga urushga silib qo'ydi. Shuning bilan Sharqiy Turkistonda 30 yil davom qilgan bu qonliq urushlarni elib berib, Sharqiy Turkistonning bir qism joylarini qisqa bir mazgil ishg'ol qilgan bo'lsa-mu, Banchao qaytib ketgandan keyin milodiy 103-yildan boshlab bu istiloning umri tugagan. Biz bu 30 yillik mazgilni Sharqiy Turkiston bilan Xitoy o'rtasidagi 30 yillik urush deb aytamiz. Shundaqla ba'zi tarix kitoblarida tafsiliy jarayonini so'zlamay, bu mazgil ichida Sharqiy Turkiston Xitoy istilasi ostida edi deb yozganligiga e'tibor qilmaymiz. Afg'oniston tarixida Vayma Kadipsesning bu eg'ir mag'lubiyatidan keyin Yovchi podsholari Xitoy imperatoriga milodiy 103-yilgacha xiroj, ya'ni boj soliq to'lashga majbur bo'lgan. Bu tarixda Kanishkay, ya'ni Kanishka Xitoy askarlarini mag'lub qilib, Sharqiy Turkistonni olgan deb bayon qilingan. Ammo Xitoy tarixlarida bu so'z yo'q. Lekin zamonimizdagi tarix kitoblarining birlikka kelgan fikrlarida milodiy 130-yildan burun Sharqiy Turkistonda kuchli bir Xitoy nufuzi paydo bo'lganligi, hatto Farg'ona va So'g'd o'lkalariga qadar Xitoy askarlari kirganligini mujmal bir suratda bayon qiladi. Ammo tafsiliy ahvollar ma'lum emas. Qo'shxon imperatorligi. Yuqorida so'zlab o'tganimizdek, yovchilar Bakteriya, ya'ni Baliq, Taxariston va So'g'd qatorliq joylarni ishg'ol qilib, u yerdagi Saka turklarni haydab chiqarib, bu o'lkalarda 5 mustaqil xalq qurib chiqdi. Hun Tangri quti kuchli bo'lgan chog'larda uning himoyasi ostiga kirdi. Taxminan milodining 40-yili yovchilarning Bakteriyadagi Qo'shxon qabilasining xoni Kadpisiz boshqa butun yovchilarni bo'ysundirib, Shimoliy Afg'onistonda hukmronlik qilayotgan yunonliklarni yo'qotib, chegarasi Hindukush tog'larigacha kengaygan Qo'shxon imperatorligini qurib chiqdi. Bakter shahrini markaz qildi. Yevropa va Xitoy tarixlarida bu imperatorlik Kushan imperatorligi deb ataladi. Kadpisiz milodining 50-yili Kapsa, ya'ni qadimgi Kabul, Qandiharni uningdan keyin Herat va Sistan qatorliq shaharlarni egalladi. Hindistonga yurish qilib, Jeklim daryosigacha bo'lgan oraliqdagi joylarni besib oldi. Kadpisiz milodiy 78da o'ldi. O'g'li Kadpisiz 2 unvoni bilan taxtga chiqdi va hokimiyatini Sinit daryosi bo'yiga qadar kengaytdi. Bu joylardagi butun saqolarni o'ziga tava qildi. Sharqiy Turkiston bilan Xitoy o'rtasidagi 30 yillik urush mazgili Vayma 2 Kadpisiz zamonasiga to'g'ri keladi.
Xitoy imperatorining turk xonlariga qarshi olib borgan tajovuzchilik harakatlari va bir qancha xonliqlarni besib olganligi Kadipsizning andishiga silib qo'ydi. Kadipsiz o'zini Xitoy imperatori bilan tang ko'ratdi. Shuning uchun milodining 90-yili Xitoyga bir elchi avatdi. Uningdan imperatorga xat yozib, Türk xonlarga qilayotgan tajovuzchilikni darhol to'xtatish va Xitoy imperatorlarining Türk xaqonlarga qiz tartib qilish an'anasiga binoan imperator qizini berishni talab qildi. Elchi Qashqarga kelganda Bancha uni tutib qamab qo'ydi. Keyincha qo'yib berib, Xitoyga bag'uzmay bakteriyaga haydavatdi. Buni anglagan Kadipsiz darhol Sey ismli qo'mondonni 70 ming kishilik bir qo'shin bilan Banchovning ustiga yo'lladi. Bu qo'shin hozirgi Vaxan va Toshqo'rg'onning yomon tog'liq yo'llari bilan yurib, ming bir mushaqqatda Qashqarga keldi. Askarlar uzun va mushaqqatlik yo'lda qattiq charchab ketganlikdan Banchovning askarlaridan qattiq zarba yeb mag'lub bo'ldi. Qo'mondan o'ldi. 70 ming kishidan ozroq kishi sog' qutulib qechib ketdi. Bu og'ir yengilish natijasida Kadipsiz Xitoy tajovuzidan saqlanish uchun so'lay qilib Xitoyga boj to'lashga majbur bo'ldi. Bundaq boj berib turish majburiyati Kanishkaning zamonisigacha davom qildi. Yuqoridagi voqealar Afg'oniston tarixlarida tafsiliy bayon qilingan bo'lsa-mu, Xitoy manbalarida bu haqda ma'lumot yo'q. Miladi 110-yili Vayma Kadipsiz o'ldi. O'rniga o'g'li ba'zi rivoyatlarga qaraganda tuqqini Kanishka taxtga chiqdi. Kanishka toza siyosatchi va jahongir tabiatlik bir odam edi. Taxtga chiqish bilan tang Xitoyga beradigan siliqni to'xtatdi. Hindistonga yurish qilib, Gange daryosigacha bo'lgan orliqdagi yerlarni ishg'ol qildi. Hindistondagi bir qancha yerlik xonliqlarni yo'qotib, Kashmirni egalladi va Baktirda birsini vali tayin qilib qo'yib, poytaxti Purushpur, ya'ni hozirgi Peshavarga qaytib ketdi. Qadrli anglovchilar, vaqt munosabati bilan Tarixiy nazar programmamizning bugungi 11-soni mush yerda oxirlashdi. Ko'ngil qo'yib anglaganinglarga rahmat. Kelak sonda ko'rishaylik. Allah emanet.